O'zimni jonim, opajonim, o'zingiz tezda yugurib Maksim Gorkiy filialimizga kelasizmi yo shunaqa chiroyli kiyimlarni ko'rsatib, havasingizga keltiraveraymi? Hozir tadbirlar juda ham ko'payadi. Shu tadbirlarda hijobli ayol qizlarimizni bitta muammosi bor: shimli emas, manga yubkali bo'lsin, chiroyli bo'lsin, kengroq bo'lsin, uzun bo'lsin, orqani yopsin, man xo'jayinim ruxsat bermaylar degan muammolarga duch kelasizlar. Xuddi shu muammolarni hozir Maksim Gorkiy filialidan turib yechib beraman. Yubkali двойка larimiz sotuvga chiqqan, pidjak orqanglarni yopib turadi. Oldidagi atirgul aksessuarga bo'lsa alohida респект, qizlar, olib tashlasanglar ham bo'ladi. Belbog'lari bor. Yubkalar рыбка fasonda, 42, 44, 46 razmerlari qolgan. Xuddi shu razmerda kiyinadigan opajonlarimiz, agar yaqin kunlarda tadbiringlar bo'lsa, именно shu двойка larimizni sizlarga maslahat beraman. Narxlarini 405 mingdan qilib beryapman. Maksim Gorkiy filialimizdan to'rt xil rangi bor. Ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham sonlari kam, har bitta rangidan ikkita ikkitadan qolgan. Tezda ulgurmasanglar, manimcha, bunaqa go'zalliklarga, opajonim, kech qolishingiz mumkin. Agarda shu двойка larimizni повтор kelishini xohlasanglar, kommentariyada plyus belgisini qoldirib ketinglar. Shunaqa chiroyli sharflarimdan ham, tayyor sharflarimdan ham sotuvda bor. Orqa oldini yaxshilab ko'rib oldinglar. Obrazim yoqqan bo'lsa, videoga layk bosishni unutmang, opajonim.